shoshmang. U tortib qoldi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, baliq ovchilari. Do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Mana bu shahardagi ovni ko'rish maqsadida Sirdaryo bo'ylariga yetib keldim. Qarmoqlarimizni tashladik. Hozir natijalar bo'lsa albatta yetkazamiz. Bugun 11 may 2021 yil. Borga o'xshayapti, bor, bor. Xo'sh, ko'ramiz. Betiga chiqasan. Shoshmang. O! 700 gram bor. 700 gram bor. Xudo xolasi. Ajoyib. Natija. O! Tortib qoldi. Bormi? Oho! Ana natija. Beraman desa, Xudoyim qo'sha-qo'sha beraverar ekan. Do'stlar, mana. Yana bir ajoyib. Bir u kattaroq. 8-9 bir kilo chiqadi. Chiqadi. Ha, chiqadi. Chiqadi. Oho! Do'stlar, mana. Yana navbatdagi sazan balig'imiz. Navbatdagi ajoyib sazan balig'imiz. Ajoyib natija. Mana 1 kilo bor. Ajoyib. Do'stlar, mana shunday ajoyib sazan balig'i ovlandi. Natija bor. Bugun ov juda yaxshi bo'ladi. Barcha ovchilarimiz bo'lmadi. Do'stlar, mana qarmog'imga ilingan navbatdagi baliq. Ana shunday natija, ajoyib sazan balig'i. Natija bor.